Assalomu alaykum qadrli Tunikafon Center kanalini muntazam ravishda kuzatib boruvchi qadrli do'stlar, aka-ukalar, barchalarga yaxshi kayfiyat, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Do'stlar, mana biz qish bo'lishiga qaramasdan Tunikafon qilishda davom etmoqdamiz. Xudo xohlasa bu ishimizni Andijon viloyati Xo'jobod tumani O'rday qishlog'ida yakuniga yetkazib berdik do'stlar. Xudo xohlasa videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rsanglar, qayerlar necha pulga bitganini xudo xohlasa aytib o'tamiz. Videoni boshida uyda egasini ikki og'iz fikrlar bilan sizlar bilan bo'lishmoqchimiz. Tog'a, iloji bo'lsa bir ikki og'iz videoni uzmagan holda mana sizlarga tog'am fikrlarini mana assalomu alaykum. Tog'a, shu obunachilarimizga, vatandoshlarga shu Tunikafon qilgizmoqchi bo'lib ko'pchilik o'ylanadi-da. Tanimaydi bizni, misol, to'g'rimi? Biz men gapirganimiz bilan uyda egasi gapirsa boshqacha bir anaqa bo'ladi-da. Ishonsa bo'larmikan? Bu qanaqa holat ekan? Shularni bir iloji aytsangiz. Muxlislar, nimalar? Tunikafon qildiruvchilar. Gapiravering tog'a, bemalol. Mana biz uyimizni Xo'jobod rayon O'rday qishlog'ida mana tunikafonchi bolalarga tunakafon qildirdik. Mana chiroyli qilib berishar ekan. Hamma joy-joyida vaqtida kelishib, saharda sovuqda issiqda yaxshi ishlashib berdi. Rahmat, ko'nglimizda qilib berdi. Xursandmiz. Sizlar ham bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi. Arzon narxda qilish berar ekan, kelishilgan narxda. Chiroyli, rahmat. Tog'a, xursand bo'ldingizmi? Xursand bo'ldim men, bu bolalardan roziman. Sizlar ham qildiringlar mash bolalarga, reklama qilyapti. Chiroyli qilib bir duo qilib bersangiz, shu usta bolalarga mana sovuqda ishlashdi mana. Ilohim. Shu usta o'g'illarim ham Alloh omadlarini bersin, ishlarini ilgari qilsin, bola chiqasini baxtini ko'rsin. Yaxshi bolalariga to'ylar qilsin, yaxshi kunlariga pullar olgan pullarini ishlasin, nasib qilsin o'zlariga olgan pullar. Alloh aytsa. Rahmat. Tog'a, sizga ham katta rahmat. Qani aka kelavering endi. Ish jarayonini aytib o'tib ketamiz. Dolodaxonamizga yaqinroq kelavering. Xo'p, dolodaxonamizga do'stlar, chekalarini pianino holatda aylantirib qilganmiz. Do'ppichalarini tillo rangdan foydalanganmiz. Karnizlariga esa mokriy asfalt rangdan, kasetalarimizga, shaxmatlarimizga esa oq rangdan foydalanganmiz do'stlar. Qalinligi 0.35 tunikadan foydalanganmiz do'stlar. 1 kvadratini tunikamizning rasxotiga do'stlar 140 ming so'mdan qilayotgan edik. Hozir qish kelib do'stlar 135 ming so'm atrofida qilib beryapmiz. Yana ishni tepasida xudo xolasa ishni ko'rib, ishni ustida xudo xolasa uyda egasi bilan kelishib, agar kelishib oladigan bo'lsak, mana shunaqa ajoyib ko'rinishli tunikafonlarni qilib beramiz. Do'stlar, yana bir narsani eslatib o'tib ketamiz. Bu aytilayotgan summalar tunikani ketgan rasxotiga hisoblanadi, joyda kvadratiga emas. Masalan, joyingiz 10 kvadrat bo'lsa, u joyga 10 kvadrat tunikafon ketmaydi. Siz tanlagan fason, siz tanlagan dizaynga qarab har xil kvadrat ketadi do'stlar. Endi shapkalarimizni ko'rsatamiz. Xo'p, do'stlar, mana shapkamizga eng hozirgi kunda modasi o'lmaydigan hamda majmua bo'lmagan holatda mana ko'ryapsizlar. Mana juda ham skromniy holatda bo'lgan ishimizni qilganmiz. Eni 36 lik tunikafonimizdan foydalanganmiz do'stlar. Mana karnizlariga juda ham ajoyib ko'rinishli mana tillolarni ilganmiz. Hech qanaqa bir oshiqcha bezaklar bo'lmagan holatda. Qadrdonlar, tunikafon qilmoqchi bo'lib o'ylanib o'tirgan bo'lsanglar, bemalol biz bilan bog'lansanglar bo'ladi. Shu ekrandagi raqamlarimizda Telegram, WhatsApplar bor. Mana shu uyda egasi ham Doston akam Rossiyadan turib bizga zakaz qilgandi. Mana o'zimiz kelib o'lchab, mana ko'rib turibsizlar, mana ustullar, mana akfalarning o'rtasida ham mana ochiq joy bor edi. Ustullari, mashinlarni ham tunikafon bilan o'rab ketdik. Xo'p, mana ko'ryapsizlar, xudo xolasa burchaklarga ahamiyat berasizlar. Qadrdonlar, ustaning mahorati burchakda bilinadi do'stlar. Burchakka hech qanaqa choklariga lenta qo'yilmagan, mana o'zini holatida kelgan. Juda ham sifatli holatda ishlarimiz, xudo xolasa bemalol biz bilan tunikafon qilgizsanglar, afsuslanmaysizlar, xudo xolasa. Xo'p, endi ko'cha tomonimizni ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Mana dorodaxonamiz ham o'rtasiga mana ko'ryapsizlar do'stlar. Juda ham zo'r holatda mana oynali ramkalarimizdan qilib berganmiz qadrdonlar. Xo'p, videoni uzmagan holatda ko'chaga chiqyapmiz. Xo'p, mana ko'cha tomonimizni ham ko'ringlar mana. Ish sifatiga birinchi o'rinda ahamiyat berib qo'yasizlar qadrdonlar. Xudo xohlasa ishimizning sifati sizlarga ma'qul kelsa, bemalol biz bilan bog'lansanglar bo'ladi. Qadrdonlar, yana bir narsani aytib o'tmoqchimiz. Xudo xohlasa yanvar oyiga 5 dona klientimiz uchun xudo xohlasa juda ham
super bomba narxlarda telefonlarni taklif qilamiz. Ulgurib qolinglar do'stlar. Yanvar oyiga 5 dona o'rin qoldi. 5 dona obunachimiz bo'lsa, 100 kvadratdan oshiq telefon qilmoqchi bo'lsanglar, juda ham bomba skidkalar taklif qilamiz do'stlar. Telefon qilsanglar, qolgan telefonda batafsil xudo xolasa tushuntirib o'tamiz. Albatta, mana shu videoni oxirigacha ko'rgan obunachilarimiz uchun amal qiladi faqat.